qochqoq ko'mach, ayyor tulki va ochko'z bo'ri haqida ertak. Assalomu alaykum, mening jajji ertaksevar do'stlarim. Bugun sizga tulki bilan bo'ri deb nomlangan o'zbek xalq ertagini aytib beraman. Bor ekan u yo'q ekan, och ekan u to'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan, qarg'a qaqimchi ekan, chumchuq chaqimchi ekan, g'oz karnaychi ekan, o'rdak surnaychi ekan, toshbaqa tarozibon ekan, qurbaqa undan qarzdor ekan. Qadim zamonda bir chol bilan kampir bo'lgan ekan. Ularning bor yo'g'i bir ola sigiri bo'lib, kunlardan bir kuni chol kampiriga tayinlabdi. Ey kampir, ola qopni unidan, ola sigirni moyidan solib, bir xamir qorib, ko'mach qilib ber. Kampir ham erinmabdi. Chol aytganiday, ola qopning unidan, ola sigirning moyidan solib, xamir qorib, bir katta ko'mach qilibdi. Ko'mach nima ekan, deyapsizlarmi? Qadimda chorvadorlar qo'y, mol ortidan ko'chib yurishgan. Shuning uchun ham tandirga non yopib yeyish imkoni bo'lmagan vaqtda xamirni qorib, nonga o'xshab yasab, uni o'choqdagi qo'rga, ya'ni cho'g'da qolgan issiq kulga ko'mib pishirishgan. Ana shu nonni ko'mach deyishgan. Shunday qilib, ko'mach pishgach, chol u kampir ikkovi o'rtaga qo'yib, bir-birlariga mulozamat qilishibdi. Qani chol, sindiring. Yo'q. Oyim kampir, o'zingizdan bo'lsin. Siz sindiring. Chol, axir siz kattasiz. Uyning erkagisiz. Siz sindiring. Shunda chol bismillo deb sindirmoqchi bo'lgan ekan, ko'mach qochib qolibdi. Ko'mach g'ildirab qochaveribdi. Chol u kampir esa uning orqasidan quva berishibdi. Quva qo'rg'onni 3 marta aylanishibdi. Ko'mach darvozadan chiqib ko'cha tomonga qochgan ekan, chol u kampir yetolmay qolibdi. G'ildirab, ko'mach bir yilqichining uyiga boribdi va uni chaqiribdi. Voy yilqichi, menga qara. Men ola qopning unidan, ola sigirning moyidanman. Meni ye. Meni yemasang, o'tin ye. Bu gapni eshitgan yilqichi ko'machni ushlab yemoqchi bo'libdi. Ko'mach yana qochib qolibdi. Yilqichi ham bir otini minib, bir otini yetaklab, uning ortidan quvib ketibdi. Lekin yeta olmabdi. Ko'mach nihoyat yilqichidan qochib, bir podachining oldiga borib qolibdi va podachiga debdi. O podachi, menga qara. Men ola qopning unidan, ola sigirning moyidanman. Meni yemasang, o'tin ye. Bu gapni eshitgan podachi ham ko'machni yemoqchi bo'lib qo'l cho'zibdi. Ko'mach esa yana qochib qolibdi. Podachi ham bo'sh kelmay bir ho'kizni minib, bir ho'kizni yetaklab ko'machni quvib qolibdi. Lekin baribir yetolmabdi. Ko'mach dumalab ketayotgan ekan, yo'lidan uya kovlab turgan bir tulki chiqibdi. Ko'mach tulkiga qarab debdi. O tulki!
Men ola qopning unidan, ola sigirning moyidanman. Meni ye. Meni ye. Meni yemasang, o'tin ye. Ko'mach turgan joyidan 2 marta chaqirsa ham tulki hech qaramas. Eshitmagandek bo'lib turaverarmish. Shunda ko'mach tulkiga yaqinroq kelib, yana gapini qaytaribdi. Voy tulki! Men ola qopning unidan, ola sigirning moyidanman. Meni ye. Meni ye. Meni yemasang, o'tin ye. Bir vaqt tulki ko'machga qarab sekin quloqini ko'rsatib va debdi. Mening quloqim kar. Hech nimani eshitmaydi. Quloqimni tutib turay. Sen gapir. Shunda eshitaman. Ko'mach tulkining yoniga yaqinroq kelibdi. Tulki esa unga quloqini tutib turibdi. Ko'mach naq uning quloqi tagiga kelib baqiribdi. Ey tulki! Men ola qopning unidan, ola sigirning moyidanman. Meni ye, meni ye, meni yemasang, o'tin ye. Shu payt tulki lip etib ko'machni ushlab olibdi. Bir chekasidan teshib mag'zini qo'yibdi. Keyin teshikni sezilmaydigan qilib berkitib, ko'machni ko'targanicha bir qo'ychivonning oldiga boribdi. Ey qo'ychivon, men senga bir sovg'a olib keldim. Sovg'angni evaziga nima berayin? Bir yaxshi qo'zi berib qo'ya qol. Shu topda qo'ychivonning qorni juda ochib turgan ekan. Bitta qo'zi berib, haligi ko'machni olibdi. Ey qo'ychivon, men qo'zini yetaklab anavi qirdan oshib ketganimdan keyin ko'machni sindirgin, xo'pmi? Tulki qo'zini yetaklab qirdan oshib ketibdi. Qo'ychivon esa ko'machni sindirib qarasa, uning mag'zini tulki yeb qo'ygan ekan. Qo'ychivon juda xafa bo'libdi. Tulki esa qo'zini yetaklab yo'lida ketayotsa, oldidan o'rtog'i bo'ri chiqib qolibdi. Bo'ri qo'zini ko'rib xursand bo'libdi. Ey tulki o'rtoq, qo'zini necha pulga olding? Qo'zini qimmatga oldim. Senga nima? Tulki shunday debdi-yu, bo'riga qaramay yo'lida davom etibdi. Qo'zini uyiga olib borib, bir chekaga bog'labdi-da, o'zi o't o'rib kelishga ketibdi. Qirdan bir tutam shuvoq o't olib kelib, uyda turgan qo'zini chaqiribdi. Uydan uyga yugurdim. Uy shuvog'in sug'urdim. Qirdan qirga yugurdim. Qir shuvog'in sug'urdim. Jonivorim qo'zichoq, eshikni och, eshik och. Qo'zi maa deb yugurib kelib, eshikni ochibdi. Tulki olib kelgan shuvoq o'tni uning oldiga qo'yibdi. Qo'zi mazza qilib shuvoqni yeb olibdi. Bo'rining xayoli esa tulkining qo'lidagi qo'zida qolgan ekan. Nima qilib bo'lsa ham uni yeyish payda bo'libdi. Bir kuni poylab tursa, tulki yana o't o'rgani qirga chiqib ketibdi. Bo'ri tulkining uyiga kelib, mo'ridan tushibdi. Uyga kirib olgach, qo'zini hap etib yeb qo'yibdi-da, uning kallasini o'rta ustunning tagiga qo'yib qo'yibdi. To'rtta oyog'ini uyning to'rt burchagiga tashlab, mo'ridan chiqib jo'nab qolibdi. Bir vaqt tulki qirdan bir bog' shuvoqni ko'tarib, yelib yugurib, qizarib bo'zarib, sekin-sekin yo'talib, eshik yoniga yetib kelib, qo'zichoqni chaqiribdi. Uydan uyga yugurdim, uy shuvog'in sug'urdim, qirdan qirga yugurdim, qir shuvog'in sug'urdim.
Jonivorim qo'zichoq. Eshikni och. Eshik och. Lekin tulki shuncha chaqirsa ham qo'zi eshikni ochmabdi. Tulki shoshilib eshikni buzib uyga kirsa, qo'zining kallasi o'rta ustunning tagida turgan emish. To'rtta oyog'i uyning to'rt burchagida yotgan emish. Buni ko'rib tulkining kayfi uchib ketibdi. Ey, badbaxt bo'ri do'stim. Yo'lda yetaklab kelayotganimda qo'zini ko'rgan eding. Qo'zini qanchaga olding deb so'ragan eding. Sen so'raganingda yo'q, qo'zini yeb qo'yishing ko'nglimga kelgan edi ya. Tulki o'ch olish maqsadida bo'rini bir boplamoqchi bo'lib uyning to'riga o'rak ovlabdi. O'raning ichiga esa tosh ko'mirning cho'g'idan tashlab qo'yibdi. Og'ziga bir kichkina yog'och qo'yib, uning ustidan bo'yra yozibdi. Bo'yraning ustidan bir ko'rpacha solibdi. Shu kuni qo'zining kala pochasini qozonga solib qaynatibdi-da, bo'ri o'rtog'ining oldiga kelibdi. Ey bo'ri boy, anchadan buyon sizni mehmon qilmoqchi bo'laman-u, hech vaqtim bo'lmayotgandi. Shu bugun sizni ziyofat qilmoqchi edim. Biznikiga boring albatta. Ey o'rtoq, bugun mening tabim yo'q. Kasal bo'lib qoldim. Boshim og'rib zo'rg'a yotibman. Ey o'rtoq, turing. Haligi qo'zimni birov yeb, kalla pochasini tashlab ketibdi. Shularni solib, biram shirin sho'rva qildimki. Borib, issiq-issiq sho'rva ichsangiz, tuzalib ketasiz. Shunday qilib tulki bo'rini qo'yarda qo'ymay, surgab uyiga olib boribdi. Bo'ri qarasa, qozonda chindan ham jambul va rayhonlar solingan kalla pochali sho'rva qaynab turgan emish. Kitlari ishtahani ochib har tarafga taralayotgan emish. Bay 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 bay. Uyga kirgach tulki bo'rini to'rga taklif qilibdi. Bo'ri borib ko'rpachaning bir chetiga o'tiribdi. Voy o'rtoq, nega buncha tortinasiz? Chekkaga o'tirib qoldingiz. Tortinmay bahuzur o'rtaroqqa o'tiravering. Bo'ri o'rnidan turib ko'rpachaning o'rtasiga o'tirayin degan ekan, tulki bo'yraning chekkasidan tishlab turib bir silkibdi. Shunda o'raning og'ziga qo'yilgan kichkina yog'och tushib ketibdi. Bo'ri ham shu onda o'raga dumalab tushibdi. Tulki esa shu zahoti ko'chaga ura qochib qolibdi. Bo'ri o'raning ichida shoshib o'zini u yonga, bu yonga tashlabdi. Irg'ib chiqaman deb sakragan ekan, chalqanchasiga cho'g' ustiga ag'anab tushibdi. Bo'rining badanidagi hamma junlari kuyib, qip qizarib ketibdi. O'zi esa jon achchig'ida rosa uvullabdi. Axiri bir amallab sakrab-sakrab kuygan holda o'radan chiqibdi. Qarasa tulki qochib ketgan ekan. Bo'ri bir qirning tagiga kelib a'zoi badani og'rib o'lay-o'lay deb yotib qolibdi. Tulki esa bu orada soch turmagini o'zgartirib, boshqa tusga kirib, bo'rining oldiga kelib, hech narsa ko'rmaganday undan hol-ahvol so'rabdi. Bo'ri uning yuziga ham qarashga holi bo'lmay, uvullab-uvullab yotaveribdi. Keyin buni boshqa tulki deb gumon qilib, unga arz qilibdi. So'rama. Mening xuddi senga o'xshab ketadigan
Bir tülkü ortağım bar edi. Onun bir kozisi bar edi. Şu kozisini yep koygan edim. Tülkü meni aldab oraya taşladı va ozi qochib ketdi. Endi a'zoyi badanim kuyib achib shu yerda yotibman. Bay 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 bay. Yaxshi ish qilmabdi-ku. Nahotki shunday azob bersa. Men o'zim tabibman. Bunda yaralarning ko'pini tuzatganman. Dorisi mana shu changal tikanlarning orasida yugurish. Changalzordagi tikanlar mana bu badaningizdagi zardoblarni oqizadi va siz 3 kunda tuzalib ketasiz. Bo'ri achib turgan badaniga nima dori qilishni bilmay yotgan ekan. Haligi tulkini chin tabib deb o'ylab, uning aytganini qilib, changalzorning ichiga kirib yugura boshlabdi. Bo'rining badallari teshilib, go'shtlari yulinib, avvalgidan ham ko'p azoblanib, o'ladigan bo'lib yotib qolibdi. Tulki esa yana boshqacha turlanib, o'zini tanimaydigan qilib, bo'rining oldiga kelibdi. Va hol ahvol so'rabdi. Bosh ko'tarishga ham holi yo'q bo'ri shunday debdi. Oh, jonim ey. Kecha bir tulki kelib, changalzorda yugursang tuzalasan degan edi. Men yelib yugurgan edim. Oxiri o'ladigan bo'ldim. Oh, o'laman. Ular tog' tulkisi. Biz esa qir tulkisimiz. Ular davolashni bilmaydi. Men bilaman. Shunday deb tulki bo'rining tomirini ushlab o'zicha unga tashxis qo'yibdi. Siz eng yaxshisi. Kulga ag'aning. Shunda tuzalib ketasiz. Tulki ana shunday debdi-yu, yana o'z yo'liga ketibdi. Bo'ri esa shifo topar ekanman deb kulga ag'aray boshlabdi. Badanidagi yaralarga kul kirib, juda azob beribdi. Badanining achganiga chiday olmay, yanada battarroq dotlabdi. Ertasiga bo'ri yaraning alamiga chidolmay dotlab yotgan ekan, tulki yana boshqa bir tusga kirib, uning oldiga kelibdi. Hoy, bo'ri boy, nima bo'ldi sizga? Voy jonim ey. Voy jonim ey. Voy jonimni kallasi ey. Mening bir tulki o'rtog'im bor edi. Uning bir qo'zisi bor edi. U qo'zini yeb qo'ygan edim. O'rtog'im meni ziyofat qilaman deb uyiga boshlab bordi. Meni aldab o'raning tepasiga o'tqizib, chuqurga tushirib yubordi. O'zi qochib ketdi. O'rtada cho'g' bor ekan, badanim kuyib qoldi. Men chidolmay yig'lab yotsam, bir tulki keldi. Bu tulki... Men tabibman. Sen changalzorga kirib yugura bersang, tuzalib ketasan. Dedi. Changalzorga kirib yugurdim. Kallar kuygan badanimni shilib yubordi. O'ladigan bo'ldim. Og'riqqa chidolmay yotgan edim. Yana boshqa bir
tulki keldi. U tulki. Seni changalzorga yugurtirgan tog' tulkisi ekan. Men qir tulkisiman. Deb kulga ag'anashga buyurdi. Men kulga ag'anagan edim. Kul badanimni yaralarga tegib juda achishtirdi. Og'riqning alamiga chidolmay undan battar o'ladigan bo'ldim. Voy qimmat kelib arzon ketayotgan jonim. Ilgarigi tabib tog' tulkisi, keyingi tabib qir tulkisi ekan. Men uy tulkisi bo'laman. Bunaqa jarohatni qanday davolashni mana men bilaman. Qani, tomiringizni beringchi. Xo'sh. Tushunarli. Siz daryoning muzini o'yib, tagidan kosada suv olib, tong otguncha boshingizdan qo'ya bersangiz, tuzalasiz. Albatta shunday qiling. Tulki shu gapni aytib, bo'rining yonida yana biroz turibdi-da, o'z yo'liga jo'nab ketibdi. Bo'ri daryoning muzini teshib, muzning ustiga o'tirib olibdi. Kosada suv olib, boshidan quya beribdi. Birozdan so'ng bo'rining badani muzlab ketibdi. Bo'ri bunga chiday olmay qochmoqchi bo'lib o'rnidan turayin desa, dumi ham o'tirgan yeri ham muzga yopishib qolgan emish. Xuddi shu payt tulki yana bo'ridan xabar olgani kelibdi. O'la! Sen nafsingni tiymading. Men yomonligimni qo'ymadim. Sen nafsingni tiyganingda edi. Men yomonligimni qo'yar edim. Bunday xor bo'lib o'tirmas eding. Endi bu kuningdan battar bo'l. Aziz bolajonlarim, bu bir ertak. Ammo hayotda ham tulkiga o'xshagan ayyor, bo'riga o'xshagan nodon va ochko'z kimsalar uchrab turadi. Sizlar aslo har ikkisiga ham o'xshamang. Siz dono, halol, mehnat sevar va mard bo'ling. Ana shunda baxtning o'zi sizni izlab topadi. Mening ertagim esa hozircha tamom bo'ldi. Yana ham qiziqarliroq ertaklar olamida sizlar bilan uchrashguncha omon bo'ling. Audioertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.